Assalomu alaykum, kuzatuvchilar hamda Kaliforniya yomg'irchi o'lchang ishqibozlar. Man Shuhrat Ergashev, Kaliforniya o'lchanglar bilan shug'ullanaman, daromad qilaman. Mana navbatdagi barabanimizni Namangan viloyati Pop tumaniga Lutfulla akamizga tayinlab qo'ydik. Bunisini Qashqadaryo viloyatiga tayinladik. Mana Xudo xohlasa, ertaga mashinalar kelsa, yuklab berib yuboramiz. Hozir buni bitta ishlatib ko'rib, yana tushuntirib o'tamiz. Mana shu ishlash holati. Uzunligi 2 metr, balandligi 1,65. Motorlar 0,33 kilovat, 1400 оборот. Kichkina объем i bolalarga juda oson bu ishlatish. Og'irligi ham 40 kilo, 50 kilo chiqadi. Ikki kishi bemalol ko'tarib yuraveradi buni. Setkalar mana 0,5 original setka qo'yilgan. Qorin berib yubormaslik uchun mana qonniga ham 10 ta bunaqangi 8lik armaturadan qo'yib chiqamiz, зубочистка simdan. Mana bu tomoniga mana tunuka chiqarib qo'yganmiz, aravachani qo'yib qo'yib, o'sha chuvalchang yeyilmagan go'nglari bu tomondan cho'radi. Ko'pchilik уклон qilib yasab bering deydi. Endi biz uzoq joylarga jo'natamiz. Уклон qilish muammo emas. Bu tomonga ikkitadan to'rtta g'isht qo'yib qo'ysa ham уклон bo'laveradi. Yetib borgandan keyin mana oldi oyog'ida 10 santidan bargalkada kesib tashlasa ham bo'laveradi. Agarda kimgadir shunaqa super barabanlar kerak bo'lsa, ekranimiz ostidagi telefon raqamlariga telefon qilishlari mumkin hamda bitta like, подписка sini bosib qo'yishni unutmanglar. Hamisha sizlar bilan biz, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.